Dadis, rahmatli uzun uzun osib qo'ygan ekan, xabaringiz bor bundan. Ha, bilaman. Nima sababdan uzun uzun osib qo'ygan deb o'yladingiz? Bor, yetalab kelgan qizi bor. Endi bunda o'ylab ko'rsam, kundoshim endi bilmayman. Shartta kelib o'zini o'zi osib qo'ygan. Bitirish uchun shu to'g'rimi? Siz pul jo'natganmisiz dadangizga? Ha, dadamga jo'natganmi? Bilmayman, ekotgan. Osib qo'ydi dedingiz-ku? Nima sababdan osganini bilmaysizmi? O'zidan o'zi odam osmaydi. Okay, yani sovchi bo'lib borishgan ekan, qaynam, qaynog'am, qaynsinlarim sovchi bo'lib borishgan. U birov bilmay qoldi. Tuxonga kelganimda sen yashamaysan men bilan dedi. Yashayman desam ham javobini berib qo'ydi. 3 talardan 6 talab berdi dedi. Qishlog'imizga Nurali degan kishiga tegib kelgan edi. U bizga ishchi bo'lib kelgan. Osishdan bir kunda urushganmi? O'sha kuni urushgan ekan. Kechasi. Ha. Okey, kızını yetelip geliyorsa, kızı yani voyaya yetip oldu ki, 20'ye kırıp oldu. Kırık tükmet koymasın da, ben şundan korktum. Ahırı sot buldu, vardık, bulmadı sot. Efendim, ne yapıyorsun? Kırık tükmet koymasın diyemiz. Şimdi oğlum, ya, oğlum yüde kalsa, kızı şimdi hali ki, menge gap attı, ya falan nasıl kıldıysa, iyi kızım da falan kılın, alışken mecbursan, dese ben, ne dedi adam, bu olay. Sen ne yapı bu arada? Neması bu arada? Aklın sen ne? Şekilini uçken ekip. Ette, etti ki, menge münce milyon pul verirsen, tıp etti. Menge münce milyon değil mi? Ala bakı yürü abi. En kötüye bile yapın çıkan vatınız da bu. Sılar da amakilerin bilen mi? Ha, dada mükemmel geler bile. Hürmetli kuzatuvchilar hamda yurtdoshlar, ayni paytda bizga bo'lgan murojaat yuzasidan hozir o'rganish uchun keldik. Ya'ni bizga o'sha Rishton tumanida yashovchi fuqaro Akbarova Lalixon ismli ayoldan murojaat bo'lyapti. Ayolning murojaatining mazmuni shundan iboratki, turmush o'rtog'i ayrim sabablarga ko'ra o'zini o'zi osib qo'ygan. Olamdan o'tgandan keyin mutasaddi idoralar uni kundoshi bilan birga bitta hovliga olib kirib qo'yibdi. Ikkita ayolni bitta hovliga, ya'ni kundoshlarni bitta hovliga olib kirib qo'yibdi. Shuhrat Esanovman, jurnalistman aka. Aha. O, ayiz murojaat qilgan edi bizga. Aha. Ashuni sizlarni masalalari, masala bo'lgan holatlardan xabaringiz bormi? Aha. Lalixon opa, oyingiz bo'ladilar-a? Aha, oyim bo'ladi. Ha, nima bo'lgan edi holat bo'yicha? 2018-yil ketganman, 2019-yil qaytib kelganman. Ha. Kimning nomiga jo'natgansiz pulni? Ular amakimlar bilan ishlaganman. Amakimlar uydagilarga jo'natardi, meni ham qo'shib. Dadis, rahmatli o'zini o'zi osib qo'ygan ekan, xabaringiz bor bundan? Ha, ha, bilaman. Nima sababdan o'zini o'zi osib qo'ygan deb o'ylaysiz? O'zingiz taxminan fikringiz? Bilmadim endi u ikkinchi olgan xotin yaxshi xotin emas edi. Aplosheniyasi bor edi. Nimasi bor edi? Aplosheniya. Aloqa qilib yurardi. Men ko'pchilik bilan gap-so'z chiqqan xotin edi u. Ha, tushunarli, tushunarli. Sizlar amakilarim bilan shunaqa gap-so'z chiqqanmi? Sizlarni amakilaring bilanmi? Ha, dadam ukasi ukalari bilan. Bilib turib shunaqa qilganmikin deymanda. Ha, o'sha o'zini o'zi osib qo'ygan paytda chiqqanmidi bu gaplar? Yo'q, undan oldin ham anaqa gaplashib yurishgan. Undan oldin ham gaplashib yurishgan, to'g'rimi? Ha. Yana biror narsa ayta olasizmi? Ma'lumot? Nima deydi? Ya bor gapda endi, hali janjal bo'lganmidi o'sha paytlar onangiz bilan dadangiz o'rtasida? Nima bo'lgan, qanaqa bo'lgan, shu aniqlik kiritaylik deyapsiz-da, qo'limizdan kelgancha yordam qilaylik deyapmiz. Shu ayam bilan dadam shu unaqa janjal bo'lmagan-ku, faqat ayam balsaga tushib qolgan. Aha. Shu bo'lib davomlashga borib, davolanishni olib aytayotgan. Uni amakilarim
ayam nima qilishmasdi, chiqishmasdi. Keyin olib kelmaysan, u bu deb asarga gap kirgan. Inam rahmatlilar. Olib kelmaysan, kerak emas u bu deganda. Dadangiz bilan dadangizni o'sha xotinini qizi bilan hali atnashenya qanaqa bo'lgan sizlarda? Qo'llab-quvvatlayman, ha. Nima qilyapsiz bo'lsa, maslahatlashib qilyapsiz. Men Akbarova Alxonman, Farg'ona obli Surishtor rayon, Qayrag'och qishlog'i, Shodlik ko'cha 16-uyda yashayman. 2019-yillar to'yim bo'lgan. Xo'jayinim bilan yaxshi turmush qurganmiz. Ikkita farzandi ota-onasi bo'lganmiz. Xo'jayinim bilan yaxshi yashab yurardik. Hayoli boshqa nimaga tushib qoldi-da. Ish qilgani ketdi, Rossiyaga ketib yubordi bizni tashab. Oli jo'natib, jo'natmayashna bo'ldi. Kegandan keyin meni mazzam yo'g'ib qoldi, banisaga olib borib tashlagan. O'zim ukamlar olib borib tashlagan, yotganman ko'jinida. Meni turishimni ko'rib, bu yaxshi bo'lmaydi degan orada boshqa odamda ko'yli bo'lgan. Bu qoldimda xo'jayinimga yoqmay qoldim. Bu kasal bo'lib qoldi, endi menga kerak emas bu xotin dedi-da, ko'ynida boshqa ayol bo'ldi, men bilmadim unisini. Doktorxonada kelganimda sen yashamaysan men bilan dedi, yashayman desam ham javobini berib qo'ydi. 3 talaqdan 6 talaq berdi-da, keyin men orada umuman ko'rinmadim, men ko'rishalmadim. Xo'jayinim o'zini aqabaqa ana qildi. Shora deb ko'mlakida yurdim. Shu orada qizim bilan ishga chiqdim-da, qizimni pul topib ishlab qizimni turmushga berdim. Ota-onamni uyda to'y qildik, ukalarim, ota-onam yordam qildi. O'g'lim bor edi, o'g'lim dadasi bilan yashadi. Ko'chinda, o'sha yerda yashab yurdi. Oxiri o'g'limni dadasi Rossiyaga jo'natdi. Bor o'g'lim Rossiyaga boraman deb amakilar o'sha yerda edi. Amakilar yoniga borib ishlab keldi-da, "Ayni olib kelaman, uyni bitiraman" dedi-da, pulni amakisi bolalarga jo'natdi, menga olib chiqib berdi xo'jayinimga, uyni bitirdi. İki xona uyimiz bor edi, yonimizga bir xona uyimiz bor edi. U bir xona uyda dadam o'rtoqlar bilan borib, qarindosh urug'larni borib, sema qo'yishib, g'ish qilishib, shipirlarni qilishgan edi, bari o'rtoqlarni yuzida. Bu uyimiz o'zi yotma shipir edi, patolog edi, oqlangan edi, faqat peshovani yo'q edi xolos. Uylarimiz yaxshi edi. O'g'limda jo'natgan puliga xo'jayinim shipir olindi, terak oldi, patolog oldi, eshik deriz oldi, boshqa hech bo'lgan yo'q. Men endi ko'chadagilarni eshitardim, ag'dan-bag'dan eshitardim. Endi olib kelaman degani uchun keyin endi mulla olib ketib o'qitadi degan maqsadda yashaganman. Nenka bo'lib ishlaganman, ukamnikida yurganman, ishga chiqqanman. Endi nima qilay, bor edi, yashagim keldi, lekin Xudodan qo'rqdim. O'zi kelib rozi bo'lib olib ketsin deb umid qilib yashardim. Orada shu orada bitta ayol Mamarey va Olmaxon Rishtonli bo'lganda qishlog'imizga Nurali degan kishiga tegib kelgan edi. U bizga ishchi bo'lib kelgan, terak atgani o'rtog'i bilan. Shu bilan hamma ishga keldi-da, ekov nima bo'ldi bilmayman, shatta u uydan ketdi-da, uyga 3 kun o'tib turmasdan keldi, ko'chini yuklab yana ketibdi. Ketib turib meni uyimga kelgan yarim kechasi quboqchi bo'lib kelgan, sovchi bo'lib borishgan ekan, qaynam, qaynog'om, qaynsinlarim sovchi bo'lib borishgan. U biri bilmay qolgan ularni, biri yonida qaynsinim ham bilmagan. Keldi yarim kechasi quboqchi bo'lib kelishdi. Endi ekov yashashgan ekan, bir hafta yaxshi yashatgan, keyin urushib janjal qildi deyishgan. Endi men ko'zim bilan ko'rmaganman u. Rasa 1 yil yashashgan. 2018-yilda 13-og'iz kuni uylandi, 2019-yil 13-og'iz kuni o'zini o'zi osdi. Xo'jayinim. Rasa osdi shu. Endi oldindan ham to'g'ri ayasi, senda ko'nim yo'q, men boshqa odam sevaman derdi. Endi mayli deb yashardim-u, endi bu sababi ekov er-xotin urushganmi bilmayman, nima bo'ldi bilmayman. Ekov urushganmi? Osib qo'ydi dedingiz-u. Nima sababdan osganini bilmaysizmi? O'zini o'zi odam osmaydi-da o'zini. Hayit kuni arapa kuni kelgan edim, men buvimga arapa kuni kelsam menga undan oldin aytishdiki, sizga 30 millionni berdi deyishdi qo'shinlar, unisi bunisi. Men aytdimki, menga 30 million kerak emas. O'g'limni uylasa, meni qo'limda pulim bor, mayli yordam beraman. Dadasi kelin olsin. Uylasa yordam beraman degan edim. Oxiri kelgan menga pul so'radi deshti. Men pul so'ramaganman. Menga bir xona bo'lsa ham mayli, uyo bersin, o'g'lim bilan yashayman, o'zim remont qilib olaman deganman, to'g'ri. Xudoning oldida javob beraman. Chunki o'g'liku, men boshqa yetilib kelmaganman, o'shani farzandiku. Bir xona uyo bersin deganman. Mayli, o'shani uylandi, yashavorsin deganman.
Lekin ular menda muncha pul so'radi deb men aybdor qilishdi. Chunki osgan, ayasi ketgan degan, o'ziga o't qo'ygan, ketgan degan. Men boshqa ayolni erkakni qo'qqanman, qanaqa tirchilik qilaman, qanaqa baqaman o'zimni bolalarimni deb to'g'ris qo'qqanman, ketmaganman. Oxiri keyin ketdim. O'sha endi osib qo'ygan mendan pul talab qildi deydi. Men pul talab qilmaganman. Bir xona bo'lsa ham uy bersin deganman. Raisimiz telefon qilgan o'sha kuni. Oldingi raisni yoniga borgan ekan. İkramjon, ayolingiz yaxshi. Nimaga u bilan yashamaysiz desa, bu vaqtinchalik ayol ketadi. Uy o'g'limda uyi, Lali bilan yashayman degan ekan. O'sha kuni keldida eri xotiniga urishdi, ko'p uyda janjal bo'lgan ekan, ishga borib kelib yurib. Endi o'zi biladi uni. Tushdan keyin eri xotin urishgan qaynamning uyiga u borgan kundoshim. Endi bilmayman, shatta kelib o'zini o'zi osib qo'ygan. Osib qo'ygan shu bilan Baro urnik teshirmadi ham, nima qilmadi, mayli endi. O'zi ko'mdi. O'zini tushgan puliga o'zi qaynog'am, kichina qaynog'am uyda ko'mgan. Chunki xo'jayinim yaxshi tilli odam edi. Birovdan bir so'm olsa beradigan nima edi, qaytaradigan. U kundoshim o'sha yili dehqonchilik qilib, dehqonchilik pullari bo'lgan, o'zi ishlatgan. Uzumimiz puli bo'lgan, o'zi ishlatgan. Unga 25 ming berganda qaynog'am kerak emas, olmayman degan ekan. Bitta ortiq ekan qaynog'am. O'zini o'zi xo'jayinim anaq qilgan. Shu bilan orada yil o'tdi. Keyin unisi bunisi aytdiki, bu ayol dedi, ko'pni ko'rib qo'ydi, Lalxon dedi, uyda dokumenti kimda nomida ekan dedi, men bilmayman dedim. Qani endi baxtimga xo'jayinim tirik bo'lib, o'sha bilan yashab yurganda menga yaxshi edi. Xo'jayinim bor deb gerdak yurardim, dadam dadasi qolmasdi o'g'lim, dadam bor derdi. Shu arada keyin sud uyda o'sha dokumentni qildim, xo'jayinimni nomiga zo'rga surishtirdim, uni ham palonchining nomida deyishdi, yugur-yugur qildim, xo'jayinimni nomiga kadastrda qigizdim. Menga o'tish kerak ekan, men o'g'limga vasiyat qilib berdim. Mayli, meni baribir yomon ko'rishadi. Shu o'g'lim shu uyda yashasin, shuni uyi bo'lsin, sarson bo'lmasin. Ko'chadan olib kelganim yo'q, shu farzandni dadasi, shuni otasi deb yugurdim. Qizim ham voski qizimni ota-onamni uyida to'y qilib 2016 yil berdim. Xudoga shukr 3 ta farzandi bor. O'sha paytda eringiz uylangan paytda u ayolni boshi ochiqmidi? Yo'q, xo'jayini bor edi. Bitta mahalladan nari xo'jayini bor edi. 6 yilmi, 7 yilmi, 8 yil yashagan edi u eri bilan. 8 yil yashab turib, menikiga ishga bo'lib kelganda, ishlagan, kelgan, teragachgan kelgan. Usta baqqan, ustalar kelib, biri shpirin qoqdi, biri patologni qildi, qaynog'on patolog qildi. U dalaga ketib kelib yurgan u ayol. U eridan yaxshi yashar edi. Yaxshi yashab turib, shatta uyga ketganda 3 kun turgan, eri keldi, endi u bu deb kelsa, shatta ko'chini yuklaganda olib ketgan, 3 kun turib menikiga kechqurun qub o'qitib olib kelgan ekan. Endi men shu narsani sizlardan so'raymanki, birga yashadik. U bilan xo'jayinim javobingizni berib yuborgandan keyin u ayolni olib kelganmi? Keldi, ha. Yo'q, javobingizni bermasdan olib keldi. Berib yuborgandan keyin olib kelgan. Xo'p, javobingizni bergan bo'lsa, o'sha paytda qayerda yashardingiz? Men mana shu ukamlarda uyda yashardim. Ota-onam uyda, ukam. Sizga aytdingizki, shu meni oldimga bitta uyga yasha, bitta uyga olib kelib qo'ygan, yashaganmiz dedingiz-ku siz. Endi bordim-da, o'sha uyda birga yashadik kundoshim bilan, xo'jayinim. Ha, eringiz o'tib qolgandan keyin o'sha kundoshingiz bilan bitta joyda majbur bo'ldingiz yashashga, to'g'rimi? Biz sotga berdik. Meni aqlim yetmasdi. Sotga bersak, sentyabr 4-sida sot bo'lgan bo'lsa, sentyabr, dekabr, oktyabr, noyabr, dekabrgacha sotlar ko'rib chiqdi ishimizda. Ko'rib chiqib, uni advokat oldi. Advokat olib kirgandan keyin biz ko'rgan familiya yo'q deb bekor qilib tashlashdi. Biz kirmadik, ulgimadik ham. Faqat o'g'lim kirdi. Men achchig'im chiqib ketdi. Nimaga 4 oy yugurtirdi meni? Soat 2 da bo'ladi-ku, sot bo'lsa soat 10 da bordim. Biz ko'rgan familiya yo'q deb bekor qildi. Uni orasida dokumentlarni so'radi, dokumentlarni olib kelinglar dedi. Kadastrdan dokumentlar olib bordim men. Familiya o'lmasi bir Olmaxonda bersam, u Mamareyeva Olmaxon bo'lib chiqdi. Shu familiyadan ham shuna bo'lishi kerakmi? Noto'g'ri. Oxiri men yanishga bo'ldi. Majburiy ijro kelib meni kirgizib qo'ydi. Kirib yashadim qaynog'om. Kelib yashadim bitta uyda. Kelib men bilan uy talashdi. Men o'g'lim voyaga yetgan 25 ga kirdi. Bitta uyda turmaylik deb ikkita uyda talashdim. Unga bir xona bo'ldi. Birga yashadim u bilan. Bitta uyda u turar edi, ikkita uyda men turar edim. Uni qizi bor, yetalab kelgan qizi bor. Endi bunda o'ylab ko'rsangiz, meni xo'jayinimdan emas-ku u qiz. Yetalab kelgan qizi u mahalladoshimda eridan ham emas, boshqa tarafdan eridan. Nahotki endi o'sha qiziga uy-joy talash
qısa. Men mahallada duvdu gapga chiqdim. O'sha tilar aytdi. 18 ga voyaga yetib bo'lgan ekan qizing, senga uje yo'q. Qaramoz olingan faqat 18 ga yetib bormagan narsaga beriladi deb aytdi. Ushikka borib kelib ham xushidan ketadi, andati bor-da, shu xushidan ketib qolaveradi, sot bo'ldi, Farg'ona ko'rib chiqdi. O'tirdik, advokati bormabdi. Endi kirib ketsa xushidan ketib qoldi. Doktorlar kim ko'rib qildi. Anchadan keyin qarasam advokati xolpilla boryapti. Keyin dedim, "Ushanchin xushidan ketib qopsan-da" deb aytdim. Advokat kirdi-da o'z kuchida qoldi deb aytdi. Hammayoqqa murojaat qildim. Sotga bering, sotga bering. Sotga bersam olni qaramaga olingan faktda bekor qilgizish kerak deydi. Bu yerda pasport stolam rol o'ynadi. Kirsam qaysi bilan xotinisizlar dedi. Menda zaks bor, farzand meniki, o'g'lim bor voyaga yetgan, ekov qoladi. O'g'limdan cho'chib yashadim, to'g'risi. Ekov uyda qolsa, o'g'limga oldin boshida aytgan ekan, o'g'limni qizingga olib beraman degan ekan, mesh deb eshitganman. Nahotki qizini yetalab kelsa, qizi ham voyaga yetib bo'ldi-ku, 20 ga kirib bo'ldi. Quruq tuhmat qilib qo'ymasin deb men shundan qo'rqdim. Oxiri sot bo'ldi, bordik, bo'lmadi sot. Qana nimaga quruq tuhmat deb o'ylayapsiz? Quruq tuhmat qilib qo'ymasin deyapsiz. Endi o'g'limga, o'g'lim uyda qolsa, qizi endi haligi menga gap otdi, yo palon narsa qil desa, "Ey, qizimni palon qiling, olishga majbursan" desa men nima degan odam bo'laman? Kundoshim birinchidan yaxshi inson bo'lganda erim o'lmasmidi? Yaxshi inson bo'lganda nariga eri turib meni erimga tegmasmidi? Eri sog'lommidi? Sog'lom edi. Hamma yo'g'i yaxshi edi erim. Sog'lom bo'lsa, nimaga o'zini-o'zi osib qo'ydi eringiz? Endi bilmadim endi. Meni erim to'g'risi xiyonatni yomon ko'rardi. Meni xiyonatni yomon ko'rardi deyapsiz. Vaholanki siz o'zingiz aytyapsiz, erim boshqasini sevardi deb aytyapsiz. Sizga bir necha bor aytardiz, bitta nimani tanlang, opa. Endi o'sha kuni eri xotiniga urushgan ekan. Nimaga urushgan bilmayman. O'sha kundoshimni osishdan bir kun oldin urushganmi? O'sha kuni urushgan ekan. Kechasi. Ha. O'sha kuni urushgan ekan. Etta aytdiki, "Menga muncha million pul berasan" deb aytdi. Men muncha million demadim. Bir xona uy bersin dedim. Yashayman o'sha yerda, uyni bitirib dedim. Buni oldingi yeridan 10 sotlik yeri bor. Undan oldingi yeridan 10 sotlik yeri bor ekan, o'shani sotib turib 30 millionga advokat oldi deydi. To'g'ri, advokati jon jahli bilan olishsa pulim yo'qlik qildi, qo'lim jicha yuqali qildi. Advokatlarni zo'rga unatdim bittasini. U endi katta qaynog'am o'rtada rol o'ynayapti. Qaynog'am ham endi bilmayman nimaga qaynog'am u darajada aytdi. Men ham chiqib ketaman betdan. Bu kundoshim ham chiqib ketsin, o'g'lim yashasin deb ham aytdim. O'z yerda yashaydi deb kecha kuni kadastrdan odam olib bordi-da, tushidan bostirib kirishdi. Men qaltirab qoldim. "Ey, nimaga?" deb urishdim birinchi. Qani sot bo'lgan yo'q-ku? Qaror bo'lgan yo'q bu yerda, sot hukm chiqargan yo'q, notarsdan keladi, kadastrdan naqa qiladi desam, bo'lishib ketdi, birga 20 bir sotlik yerni bo'lib berdi. Qaynog'am ertaga yo'q, semin qo'yaman deydi, kelgan yo'q. Har men bir yoqqa ketsam, ketishimni paylab boratdi. Bir kun oldin borib, so'zlar to'kib adiyonni olib ketdi. Keyin borib, narsalarga o't qo'yib, darvozani qulflab ketdi. Ustimdan qulflab. O't yoqilganlari bor. Endi men u qizimnikiga ketsam, narsalarni yig'ishtiribdi, yerni ichiga o't qo'yibdi. Qaynog'am pul chiqarayapti, qaynog'am polida ishlagan ta o'g'lim. Qaynog'am ayoliga pul chiqargan, ayoli meni xo'jayinimga olib kelib berardi. Endi og'ini o'zim bilmayman. Ular endi ish chiqib, teragachkan olib kelgan, terakda atishganda uyda yerni ichini ishlashtirib, ashnaqa qilgan. Sudyalar, hurmatli shu ishni boshliqlari, shu ishimda halol bilan ishlab, meni ishimda hal qilib berishlarini xohlayman. Qonuniy ish ko'rishdi-da, hech kim meni nimamni navbatga olmadi. Sizlardan iltimos, shu ishimni yaxshi ko'rib, shu ayolni ham haqiqatdan ham eri turib, erga tayyorsa, zaksi bo'lmasa, menda zaks bo'lsa, farzand bo'lsa, o'g'limda nonini yarimta qilishga shu to'g'ri keladi. Olmapa yashaysizmi, yerda yashamaysizmi degan ekan, menga 30 million bersa, uyni bo'shatam, bo'lmasam zaynat qilib o'tiraveraman debdi. Chunki advokatga 30 millionni berganda, sabosa urush qilsa, uchastkavoy ham kelib, uchastkavoy menga noto'g'ri ana qildida, opa, hani endi ular kerak emas, beganalar olib kirib pechga qurganda beganani olib kelding dedimda, uchastkavoy mana haqida ham yozing, ana haqida ham yozing, sudga bering deb uchastkavoy uni yonini oldi. Boshida o'sha advokatdan ona qilganimda endi men sesetimda ona qilishni xohlamayman-u. Bir yildan kam miqdorda bo'lsin dedi-da advokatim. Deydi, sesetdinglar o'sha daftarga uchotga qachon qo'yilgani yoziladi masalan. Menga qalamga yozishi, syomka qilib chiqarishib berdi.